Assalomu alaykum, hurmatli Yakkasaroy fuqarolari. Bizda Yakkasaroy tuman mutasaddi rahbarlari tomon birgalikda sizlarga quyidagicha murojaat qilmoqchimiz. Hozirgi kunda hech kim bizga sir emas, sinovli kunlarni boshimizdan o'tkazyapmiz. Tumanimiz fuqarolari orasida ham koronavirus pandemiyasiga chalingan fuqarolarimiz soni ko'payib bormoqda. Bunga biz tumanimiz mutasaddi rahbarlarining o'z vaqtida kerakli choralarni ko'rmaganligi sabab bo'ldi desam xato bo'lmaydi. Biz ushbu holat yuzaga kelganidan az fuqarolarimiz sizlardan uzr so'ramoqchimiz. Yuqoridagi kamchiliklarni biz 4 ta sektor rahbarlari bilan birgalikda tahlil qilib, ushbu kamchiliklar bugungi kunga hammasi bartaraf qilindi. Tumanimizda oilaviy poliklinikalarning tun-u kun ishlanishi ta'minlandi. Ularga texnik va avtomashinalar bilan ta'minlanishi, kerakli dori-darmon vositalari bilan ta'minlanganligi hamda malakali shifokorlar bilan ta'minlanganligi ishlari amalga oshirildi. Hozirgi kunda hurmatli fuqarolarimiz sarosimaga tushishga hech qanday hojat qolmadi. Sizlarni ishontirib aytamizki, bu vaziyat boshqa takrorlanmaydi. Telefon hurmatli fuqarolar, ekraningizda bizning tumanimizning kerakli mutasaddilarimizning telefon mobil aloqa nomerlari ko'rsatilgan. Biz tunu kun sizlarning murojaatlaringizni qabul qilishga tayyormiz. Xud kasallik bo'ladimi yoki bir boshqa muammolaringiz bo'ladigan bo'lsa ham biz sizlarni murojaatlaringizni qabul qilishga tayyormiz. So'zimni yakunida sizlarga bir iltimosim bo'lardi, hurmatli fuqarolar, sizlardan sarosimaga tushmaslikka hamda karantin qoidalariga to'liq rioya qilishingizni iltimos qilib qolgan bo'lardim. Biz albatta agar birlashsak bu ushbu kasallikni birgalikda yengib chiqamiz deb sizlarni ishontira olaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Hammangiz sog' bo'linglar.